Talablarga binoan Gentra 2 euro. Xo'sh. Biri 6 motor, gazda ekan, metandan aka bu. Metandan aka bu. A metan, temir metan chiqdi. Temir metan 650 dollarga sakadiska qo'ygan ekan. Shu rasmi kamerada? Mana aka oynalar kinofga. Aka bu qancha yurgan bu? 24 ming. Mana aka 24 ming yurilgan. Mana aka salonlari. Navoratlar qilingan. Navoratlar qilingan, mana oynalar kinofgada. Biroz jentrak. Jentrak ekan bu. Buni men bilmayman, voz so'raymiz aka. Mana aka salonlari. Mana aka ishlar juda keng ekan. Oynalar kinofgada. Mana ke balonlari yangi. Orqani ochib yorasizmi? Mana ke gentraga. Bu metan nechta? 100 talik aka. Ha, 100 talik. 100 talik metani bor. Mana ke zapaskasi tushmagan ekan. Bo'ldi. Yili nechinchi yildi? 2016. 2016 yil. Yurgan va ko'rsatdik. Aka puli nechi bo'ldi buni? 100 deyapmiz aka, kelishtirib beramiz kambo. 100 million so'm deb kelishtirib. Telefon nomeringizni aytib o'ring. Aka, telefon nomeringizni. 90lik. 522. 8000. 8000 ekan, 8000 so'm deyapti. Xo'p, shunaqa avtomobil. Nolda. 100 million so'm deb kelishtirib beradilar. Shu akaga bog'lanasizlar. Radni kraska. Mana aka yo'qni holda. Xullas shunaqa avtomobil. Seni ham hammasini video qilaveraman. Talablarga bino xullas shunaqa avtomobil. Akaga telefon qilib bog'lanasizlar. Saka diska qo'ygan ekan 750 dollarga. 2 dedingizmi? Ha. Gentra 2 1.6 metan zotiskami? Metan qo'yilgan. Qo'yilgan metan motorlar. Ikkinchi pozitsiyasi. Ikkinchi pozitsiya. 2000 necha dedingiz buni? 18. Necha ming yurgan? 6000 probeg yurgan. Mana aka saka diska va ulari xonalari. Salonchilarni ko'rsataman. Buni 90 million aka. O'yinlar kinofkada poli qo'yilmagan. Mana aka salonlari. 6000 probegi bor ekan. Aka kapot ochasiz orqa. Mana aka salonlar holati. 6000 yurgan bor yo'g'i. 6000 ha. Aha. Temir metan. Temir metan 100 talik ekan. Zapaska baloni tushmagan. Mana aka zapaska baloni tushmagan, bo'ylov bilan turibdi. Nomeringni aytaver. Aka buni necha pul bo'lib qo'yasiz buni? Buni 120 deyapmiz, 111 million savdo bo'ldi. Kelishtirib beradilar shunday. Ya, hozirda bu taraflarni ham ko'rsatdim. Bolalar to'rt oy normalda mashi bor. Bu poli qo'yish kerak ekanda. Poli qo'yish kerak ekan, aka bitta. Men yangiman. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? Savdo 111 million bo'ldi. O'zi necha pul deyapsiz buni? 120. 120 million so'm deyishapti. Shunaqa Gentra avtomobili. Hozir telefon nomerini so'raymiz. Aka, telefon nomeringizni aytib o'ring. Yo aka. Ayting. 90lik. 91lik. Bittalaringizni aytingiz. Ayting. 516. 91likmi? 91lik. Aha. 516. 516. 16. 16. 16. 16, 16. Aka, bog'lanasizlar. Xo'plar, shunaqa avtomobil, shu akaga bog'lanasizlar. Yana videolar bo'lsa olib qo'yib boraveramiz akalar. Nexia 2
2 Chevrolet. 1.6 motor aka. Bu qanday konditsionerdan? Super konditsioner ekan, metallari bor ekan. Mana kasallar 2015-yil. Hozir ko'rsataman. Ballari o'tda holda, tishlari bor ekan. Kalitlari yo'q ekan mashinada. Salonlar ichlarini ko'rsataman. Oynalar kinopkada. Ham gaz ham benzinda yuradi. Salonlar mana kay. Mana kay, salafan bilan turibdi. Mana kay. Aga orqani ochasiz. Balonlar holi. Rodna kraskada. Aka metan 100 talikmi? Metan temir 100 talik ekan. Kalpelar qo'yilmagan, kalpelar turibdi. Xullas shunaqa Nexa so'raganlar uchun talablar binoan. Yangi Nexa ekan, 2015-yil. Hozir yurgan probek. Aka bu necha ming probek yurgan? Garaqa 14 ming probek yurgan ekan, yangi ekan. Oynalar kinopkada. Aka bu necha yil boq qo'yasiz buni? 2015-yil, ha? 2015-10-oy chiqqan 72 ming so'm boq qo'yapti-da, kelishtirib beradi. Polni shunga qiling aka. Telefon nomeringizni aytib o'rgan aka. 91lik 510 77 70 70 shu aka bog'lasa shunaqa Nexa avtomobili. Nexa so'raganlar uchun. Yana Nexa avtomobili, Nexa 2 Chevrolet. Mana yangi qo'yib beramiz. Akkumulyator eski, yangi qo'yib berar ekan aka. Metan gazda 1.6 motor. Aka bu super konditsionermi? Qanaqa? Super konditsioner. Super konditsioner. 2000 pulti ham bor. Qanaqa pulti bor? Mejigar pulti. Mejigar pulti ham bor ekan. 2015-yil avtomobil. Mana balonlari yangi ekan, tishlari bor. 2015-yil chiqqan ekan, necha ming probeg yurgan o'ynalar? 54 ming. Kinopkada mana kek, polilar qo'yilgan, 54 ming probegi bor ekan. Mana kek, salonlar yangi, a'lo holatda. Orqa salonlarni ko'rsataman. Orqalari ham kinopkada. Derazalari. Mana kek. Aka kraska bo'lgan joyi bormi yo'qmi? Kraskaga javob deyapti, kraska bo'lmagan ekan. Metan nechtalik aka? 80 talikmi? 80 talik 2018 qo'yilgan. 80 talik temir metan 2018 qo'yilgan ekan. Aka bu necha pul deyapsiz endi bu Nexa? 18 deyapsiz, kelishtirib beradi. 18 million so'm deyapti, kelishtirib berar ekan. 2015-yil. Qancha yurgan dedingiz? 54 ming so'm yurgan ekan, bir bor qaytarib so'radik. 18 million so'm baho qo'yapti aka. Kelishtirib beradilar. Bunaqa avtomobil Nexa. Talbarg bino on, Nexa so'raganlar uchun. Aka telefon nomeringizni aytavering. 91lik 235 9303. Shu aka bo'lmasa, shunaqa Nexa avtomobili. Kelishtirib beradilar. Naqd pulga sotasiz, misol uchun bir xil variantga ham so'raymiz, misol uchun yoki keyinroq beraman deb 10 kun 15 kun kutib, unga ham ko'nar ekan aka. Shu aka bo'lmasa kelishasiz sizlar. Matiz avtomobil best. Bu 5 ta 4 tali ham bu. Yili nechinchi yildi? 13. 2013-yil. Xo'sh, metan gazi bor ekan, ha? Nech tali edi, temirmi? Temir 65 tali. 65 tali. Hozir 2013-yil, ha? Bunaqa balon holatlari. Salonlari kinopkada. Aka probeg qanchada buni? 148. 148 mana maytonlari bor, 148 ning probegi bor, polinglar qo'yilgan. Yuqorida dubasi bor. Mana oynalar kinopkada. Salonlar normali. Mana metan gazi bor. O'rta balonlari mana kek. Hozir yurgan tishi bor, yursa bo'ladi. Best avtomobili. Best so'raganlar uchun holati. Aka bu kraska bo'lgan joyi bormi yo'qmi? Kraska bo'lgan joyi yo'q aka, radnoy kraskada ekan. Mana keyin bu taraf salonlari, ishlari normal.
Aka, necha pul xohlayapsiz bunga? 42 aka. 42 millionsim deb kelishtirib berasiz. 2000 nechinchi yilda dedingiz? 2013-chi yil. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 94lik 261 38 48. Shunaqa bo'lganasizlar. Shunaqa 5 ta avtomobili. Radnoy kraskada. Matiz avtomobili. Yangi, mana kay. Qarapanda aka bu. Super konsaner. Motorlar qanday? Yangimi? Nechinchi yildi? 2010-yil. 70 ming probeg yurgan. Kraskasi bormi yo'qmi kraskasi? Petli metta deganday. Kraska bor. Menga ballari. Oynalar kinopkada. Poli qo'yilmagan. Mana-ki probeglari, mana-ki nimalari, magnitofonlari, salon holatlari. Poli qo'yish kerak ekan. Lekin orqa balonlari. Bu metandami, nima dedi? Propan. Qanaqa tabletkan? Yumaloq, zapaska. Ochilsa ko'rsatib yuboring. Ya bo'ldi, tabletka ekan gaz baloni mana bagajlari. Necha pul baho qo'yasiz bunga? 38 deyapsiz, 36 ga beramiz. 38 million deyapsiz, 36 ga berar ekanlar. Telefon nomeringizni aytib yuboring birinchi. 91lik 573 55 45 45 aka bo'lganasa shunaqa Matiz avtomobili. Mana bu yonlari. Kraska radnoyga birikta joyga pettisi bor ekan. Xullas shunaqa Matiz avtomobili. So'raganlar uchun talablarga binoan. Shunaqa mashin kerak bo'lsa, shu aka bog'lanasizlar. Qo'ldan kelgancha video olib qo'yishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, boyata. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozir podpisatsiya belgisini bosib qo'ying va yon boshida qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Videomizga albatta like bosishni ham esdan chiqarmang.